Assalamu alaykum, hürmetli televizor görgüçüler. Yaxşımsızlar? Yaxşımsızlar. Dünya Uyg'ur Qurultayı Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Men riyosatchi Zumratay Erkin. Bugun seyşembe. Hürmetli ko'rmanlar, tövende diqqatinglar kunlik xabarlar programmamizning tafsiloti bo'lsin. 8 mart başlagan Kanada ziyaretini muvaffaqiyatli oxirlashtirib, 11 mart günü Amerika poytaxti Washingtonga yetib kelgan Dünya Uyg'ur Qurultayining raisi Dolqin Isa Apandim, Qurultay ijroiya komitetining raisi va Uyg'ur kishilik huquq qurilishining direktori Ömer Qanat ham Qurultayning Amerikadagi bir qism rahbarlarining hamrohligida Amerikadagi faoliyatlarini rasmiy boshladi. Dolqin Isa Apandim bu qatimqi Amerika ziyarati jarayonida Amerika Davlat Majlisida Amerika Tashqi ishlar ministrligida bir qator muhim uchrashuv va suhbatlarda bo'ladi. Bu jarayonda Dolqin Isa Apandim Amerika Demokratiyani ilgari surish fondi jamiyati, ya'ni NED tarafidan maxsus Dolqin Isa Apandimning Xitoyning erkinlik to'zg'i nomli kitobining yangi nusxasini tanishtirish uchun o'tkazilgan marosimga qatnashadi. Yani shundaqla Dünya Uyg'ur Qurultayı, Uyg'ur kishilik huquq qurilishi va Eli Wiesel insoniy fondi jamiyatining birlikda uyushtirishi bilan bu yil 4-oyning 17-kunidan 18-kunigacha New Yorkda chaqirilgan andish qo'zg'ayotgan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi, Uyg'ur krizisi nomli zo'r tipdagi xalqaro muhokama yig'inining oxirgi tayyorlik xizmatlarini ko'zdan kechirdi. Oldi bilan Uyg'ur hareket tashkiloti tarafidan 8 mart kuni Kanadaning Montreal shahrida o'tkazilgan Uyg'ur ayollarini tashviqot xizmatlari bo'yicha tarbiyalash kursiga qatnashgan Dünya Uyg'ur Qurultayining raisi Dolqin Isa Apandim Kanadadagi 2 kunlik ziyarati jarayonida Dünya Uyg'ur Qurultayi ijroiya komitetining muavin raisi Turg'unjon Aloviddin, Qurultay qonun komitetining mudiri va Kanada Uyg'ur haqlarini qo'g'dash tashkilotining raisi Mehmet To'xti, Qurultayning bosh kotibi Tuyg'un Abduvali, Kanada Sharq Turkiston jamiyatining raisi Shavkat Imom qatorliqlarning hamrohligida Kanadadagi bir qism Uyg'ur qarindoshlarimiz bilan keng doirada uchrashuv va suhbatlar olib bordi. Shundaqla Montrealda Dünya Uyg'ur Qurultayi bilan uzun yillardan buyon yaqin hamkorlik munosabat qurib kelgan Markaziy Germaniyaning Köln shahridagi Yevropa Milliy ko'rish tashkilotining Montrealda yangidan ta'sis qilgan jamiyatining ichilish marosimiga qatnashib, Kanadadagi bir qism turk tashkilotlarining mas'ullari bilan suhbatlashish fursatiga erishdi. Dolqin Isa Apandim 8 mart kuni Uyg'ur hareket tashkilotining raisi Ro'shan Abbos xonimning bevosita riyosatchiligida o'tkazilgan va Kanada parlamentining bir qism a'zolarini o'z ichiga olgan ko'plagan yuqori darajalik arboblar va dunyoning har qaysi joylaridan kelgan Uyg'ur xonim qizlarining qatnashishida Kanadaning Montreal shahrida o'tkazilgan Uyg'ur ayollarini tashviqot xizmatlari bo'yicha tarbiyalash kursining ochilish marosimida qilgan so'zida vatan ichi va sirtidagi butun Uyg'ur xonim qizlarimizning 8 mart bayramini qutlaydiganligini ifoda qilish bilan birga nuqtali holda Xitoyning chet ellardagi Uyg'urlar qaratgan chegara halqon bostirish siyosati haqida to'xtaldi. Dolqin Isa Apandimning bu qatimqi Amerika ziyarati haqida keyingi qatimliq anglitishimizda yanama tafsiliy ma'lumot berishga tirishamiz. Növətdə Cenevada çağırılıyotgan BDT Kişilik Huquq Kengashining 55-ci növbətlik yig'iniga qatnashish uchun 11 mart Cenevaga yetib kelgan Dünya Uyg'ur Qurultayining bayonotchisi, Qurultay xalqaro ishlar direktori va Qurultay ayollar komitetining mudiri Zumratay Erkin, Uyg'ur kishilik huquq qurilishining program yetakchisi Peter Ervin, Xitoy turmusidagi Uyg'ur ziyolisi Gulshan Abbosning Amerikadagi qizi Ziba Muratlardan tashkil topgan hay'at BDTning Cenevadagi markazida bir yurish muhim uchrashuv va suhbatlarda bo'ldi. Bu navbat chaqirilgan BDT Kişilik Huquq Kengashining 55-ci navbatlik yig'indimi Uyg'ur masalasi yig'inining muhim temalarining biri bo'ldi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik huquq oliy komissari Volker Turk 4 mart kuni bu qatimqi BDT Kishilik huquq kengashida qilgan so'zida "Men Xitoy hukumatini mening ishxonam va boshqa kishilik huquq organlarining Xinjiang va Tibet qatorliq rayonlardagi negizli kishilik huquqini dafsan qilayotgan qonun, siyosat va ijroatlar haqida bergan tavsiyalarini amaliylashtirish chaqirman deb ko'rsatgan edi. BDT Kishilik huquq oliy komissarlik ishxonasi 2022-yil 8-oyda oxir hal qilg'uch bir doklad e'lon qilib, Xitoy hukumatining Sharq Turkiston yo'l qo'yayotgan siyosatlarining insoniyat qarshi jinoyat tashkil qilganligini bildirgan va Xitoyga rayondagi vaziyatni o'zgartirishga yetaklaydigan bir qator takliflarni bergan edi. Zumratay Erkin boshchiligidagi Qurultay hay'ati 5 aprelgacha davom qiladigan BDT Kishilik huquq kengashining 55-ci navbatlik yig'iniga qatnashish jarayonida BDTning dokladchi xodimlari, BDT Kishilik huquq oliy komissarlik ishxonasining xodimlari, Uyg'urlar masalasini qo'llayotgan bir qism ellarning vakillari va yig'inga kuzatuvchilik salohiyati bilan qatnashayotgan bir qism xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining mas'ullari bilan keng doirada uchrashuv olib berib, ular bilan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qandoq to'sib qilish va Xitoyning BDT munbarlarida olib berayotgan ko'zbo'yamchiligini qandoq fosh qilish masalasini ko'radigan asosda suhbat va muzokara olib bordi. Xitoy hukumati o'zining BDTdagi nufuzi va ta'siridan foydalanib, uzun yillardan buyon Dolqin Isa boshchiligidagi Qurultay hay'atining BDT yig'inlariga, bo'libmi BDT
kişilik hüquq kengish yig'inlariga qatnashishiga to'sqinlik va buzg'unchilik qilib kelmoqda. Xitoyning kuchli noroziliklariga qaramasdan oldin qatim chaqirilgan BDT kişilik hüquq kengishining 54-chi navbatlik yig'inida so'z qilish salohiyatiga erishgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Isa apandim Xi Jinping boshchiligidagi Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyat qarshi jinoyatlarini qattiq ayiblash bilan birga xalqaro jamoatchilikni, jumladan BDTni Xitoyning Uyg'urlar qaratgan jinoiy qilmishlarini to'sib qilish uchun Xitoy qarshi jiddiy tadbir qo'llanishini talab qilgan. Dolqin Isa apandimning nutqi Xitoy vakillar umigining qattiq noroziligiga uchirgan. Orqadilla qurultayga vakolatan Zumratay Erkinmo so'z qilish salohiyatiga erishib, mustabid Xitoy hokimiyatining Uyg'ur ayollariga yurgizayotgan insoniyat qarshi jinoyatlarini fosh qilgan edi. Zumratay Erkin boshchiligidagi qurultay hay'atining bu qatim Janubiy BDT markazida boshlagan bir qism faoliyatlar haqida ko'rmanlarimizga davomli ma'lumot berishga tirishamiz. Uyghur Erkek Teşkilatı'nın reisi Roshan Abbas Xanım New York Advokatlar Birleşmesi tarafından 2024 yıllık ayol kahramanlarının ömürlük netice mükafatıga erişken. Bu mükafat bu yıl 8 Mart Xalqaro Xanım Qizlar bayrami kunida berilgan. Roshan Abbas Xanım bu mükafat dünyanın mustamlika ostidagi Sharq Turkiston xalqi uchrayotgan irqiy qirg'inchilikni unutib qolmaganligining bir ifodasi dedi. Bu munosabat bilan Erkin Asiya radiosi Uyg'ur bo'limining ziyoratini qabul qilgan Roshan Abbas Xanım bu sharafning eng oldi bilan Uyg'ur xalqiga mansub ekanligini bildirib, mundaq dedi. Nyu-Yorkdagi Advokatlar Birleşmesi tarafidan berilgan mukofot bo'lsa, endi bizningki mustamlika ostidagi Sharqiy Turkistonda xalqimiz bugungi kunda irqiy qirg'inchilikka uchrayotgan bir zamonda amaliyotda bo'lsa, bu mukofotni men butun dunyodagi Uyg'urlarga berilgan mukofot deb qarayman. Men bu mukofot uchun xalqimni tabriklayman va millatimiz uchun xayrlik bo'lsin deyman. Navbatda Washingtonda xizmat ziyoratida bo'layotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Isa apandim bu munosabat bilan stansiyamiz qilgan tabrik so'zida chet elga hijrat qilib chiqqan kundan e'tiboran o'zining borlig'ini Uyg'ur xalqining erkinligi va hurligini qo'lga keltirish kurishiga atagan va bu sharafli yo'lda ko'plagan fidokorliklarni ko'rsatib kelgan iqtidorli siyosiy faoliyatchimiz Roshan Abbas Xonimning 2024 yillik ayol qahramonlarining umrlik natija mukofotiga erishganligidan cheksiz g'urur va iftixorlanish tuyganligini. Bu munosabat bilan Roshan Abbas Xonimni Dunyo Uyg'ur qurultiyi nomidan, shundaqla butun xalqimiz nomidan qizg'in tabriklaydiganligini ifoda qilish bilan birga, Roshan Abbas Xonim va uning riyosatchiligidagi Uyg'ur Hareket Tashkilotining buningdan keyingi xizmatlarga davomli yangi muvaffaqiyatlar tilaydiganligini bildirdi. Əsərlər boyu Uyg'urlarning madaniyat hayotida muhim mazmunlardan bo'lib kelayotgan hodisalarning biri bir oylik Ramzondir. Xitoy hukumatining hozirmi izchil davom qilayotgan qirg'inchiligi boshlangan 2016 yildan boshlab Uyg'urlarning Ramzonlik har qanday faoliyati tadrijiy holda diniy oshqinlikning ifodasi deb qaralishga boshladi. Bo'libmi Xitoy doiralari vatanimizda keng qanot yoydirgan Ramzon mezgilidagi tong yorishdan ilgari qaysi uyning chirig'i yoriydiganligini tekshirish, Ramzon mezgilida o'quvchilarga haqsiz tomoq va suv tarqitish qatorliq faoliyatlar minglagan kishilarni lagerga va turmalarga band qilgandan buyon bu hol vatanimizning ichi va teshidagi hamma kishiga tanishli hodisalardan bo'lib qoldi. Halbuki buning ro'shan selishtirma bo'lgan hodisalarning biri 2024 yillik Ramzon boshlanish arafasida G'arb dunyosidagi rahbarlarning bu vaqtdagi tabriklari bo'ldi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining bosh kotibi Antonio Guterres 10 mart kuni kechqurun BDT nomidan o'zining Ramzonlik tabrikini yo'llab, dunyoning har qaysi joylaridagi turli mushkulotlarga duch kelayotgan musulmonlar jamoatiga bo'lgan ezgu tilaklarini ifodaladi. Bo'libmi uningki mushundaq bir sinoq minutlarda Ramzon ro'yi umidlar uchun mayak bo'lmoqda, shuningdek bizning o'rtaq insoniyligimizni yodimizga salmoqda degan qurlar alayda diqqat qo'zg'adi. Amerika prezidenti Jo Bayden 10 mart kuni Ramzon munosabati bilan maxsus bayonot e'lon qilib, dunyoning har qaysi joylaridagi musulmonlarga o'z orzu tilaklarini yo'lladi. Uning bayonotida dunyo musulmonlari duch kelayotgan navbatdagi qiyin kunlar qisqacha eskartilish bilan birga Amerika tavbasida islom vahimasiga qilchim o'rin yo'qligi, shuningdek Amerika hukumatining musulmonlarga qarshi mazmun olgan har qanday shakldagi har qanday urinishlarga qat'iy qarshi turganligi alayda tilga olindi. Uning bu yillik bayonotida aniq qilib, mushkullarda azob tortayotgan musulmonlar jamoatiga shuni aytamizki, biz sizlarni ko'rmoqdamiz, sizlar uchun duo qilmoqdamiz. Shuningdek, mush xosiyatli oyda sizlarga omonlik, saqliq va barkat tilaymiz deyildi. Amerika prezidenti Jo Baydenga o'xshab ketadigan Ramzonlik tabriklar yana Kanada bosh ministri Justin Trudeau'ning hukumat tor betida e'lon qilindi. Hamda Kanadadagi 2 millionga yaqin musulmonlar jamoatiga,
shuningdek dunyoning boshqa joylaridagi musulmonlarga Ramzonlik salom yo'llandi. Germaniya bosh ministri Olaf Scholz mo Ramzon harfisida mushqildagi tabrik videosini yo'lladi hamda o'zining musulmonlar dunyosiga bo'lgan hurmatini ifodaladi. Shu qatorda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'anning Ramzonlik tabrikiga yondashaldi. Ramzonlik bayonot e'lon qilgan Turkiya Diniy ishlar ministri Ali Erbash alayda qilib, Sharq Turkistondagi azob chekayotgan, zulmga uchrayotgan va qiyin qistoqda yashayotgan musulmon qarindoshlarimizga Ramzonlik tilaklarimiz yor bo'lsin dedi. Hürmetli görürmenler, tövende diktanlarga günlük haberler programımızdan tafsilatını sunduk. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh. Jungle.